Tolariq metro bekati yonidan ikki xona, 48,1 kvadratli kvartirani 39 900 dollarga обзор qilib beramiz. Egalari 43 ming dollar sal oldin chiqargandi. Tayyor remontli, mebel texnikasi bilan shunday ko'chib kirishga tayyor kvartira. Orqamizda joylashgan Tolariq metro bekati, Qo'yliq massiv 6 da joylashgan. Podyezddan kirganimizda прихожка, chap qo'lda холодильник lar bor, bu ham tashlab ketiladi. Hojatxona alohida, bu yoqda vannasi alohida. Kirganimizda mana chap qo'lda книжный полка olingan ekan, ko'rib turgan narsalaringiz qolyapti, mebel texnikalaringiz. Kirganimizda ota-onalar yotoqxonasi va kattakon shkaf akvariumga almashtirib qo'yilgan, reshotkalar qilingan, radiatorlar ham yaxshisidan qo'yib qo'yilgan ekan. Undan o'tganimizda zali, bu yerda ham yaxshi gilamlar, televizor, bu yoqda konditsioner, hammasi qolyapti. Bu yoqda mana кухонный mebel, стиралка si, bular hammasi qolyapti. Elektr plitada ovqat qilinadi, yaxshisi qo'yilgan atayin, yaxshi pishiradi. 50% скидка si bor elektrga. Lokatsiyasi Sergeli 6 massiv, Qo'yliq massiv 6 da joylashgan. Mana eng yaqin metro Tolariq metro bekati. Maktab shuni дом ni shuni tagida joylashgan, bog'cha ham juda yaqin. Lokatsiyasi yaxshi joyda. Дом imiz tagida maktab bor, undan o'tganda bog'cha, bu yoqda Tolariq metro bekati. Kvartira faqat naqdga sotiladi, ustida chiroyli qilib beradigan joylari bor. Pastdan nomerga aloqa chiqib ko'rasizlar. Arendaga bermoqchi bo'lsalaringiz, kamida 300 dollar, bo'lmasa 350 dollargacha arendaga bersalaringiz bo'ladi. Arzon variantlarni o'tkazib bermas uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.